hurmatli talabalar ushbu video qo'llanmada sizlar bilan birgalikda talaba profilidagi funksionallardan qanday foydalanish bo'yicha tanishib chiqamiz buning uchun nimalarni bilish zarur har bir talaba hemis tizimidagi talaba profiliga kirish uchun yuqorida ko'rsatilgandek manzilni internet brauzerda terishi kerak bo'ladi ya'ni dastlab student undan so'ng oliy ta'lim muassasasini domenini nomi msol toshkent axborot texnologiya universiteti bo'ladigan bo'lsa tatov deb yoziladi va nuqta uz mana shu tartibda har bitta oliy ta'lim muassasasini talabalar uchun mo'ljallangan hemis tizimini manzili mavjud va bu manzilni tergandan so'ng mana shu ko'rinishdagi tizimga kirish oynasi paydo bo'ladi bu yerda har bitta talaba o'zini login va parolini terib tizimga kirishi kerak bo'ladi talabani login sifatida hemis tizimida registratsiya qilingan identifikatsiya raqami paroli sifatida esa talabani pasport seriya va raqami ishlatiladi bu raqamlarni ya'ni talabani identifikatsiya raqamini siz fakultet dekanatingizga murojaat qilib olishingiz mumkin demak login va parol terilgandan so'ng kirish tugmasini bosish orqali talaba kabinetiga kiramiz mana ko'rib turganingizdek talabani ish stoli ya'ni kabineti mana shunaqa ko'rinishga ega bu yerda demak talabaning shaxsiy ma'lumotlari bu yerda esa talabalarga kelgan xabarlar ko'rinadi va mana bu yerda har bitta knopkalarda esa talaba foydalanishi mumkin bo'lgan vazifalar keltirilgan ya'ni o'quv reja dars jadvali nazoratlar jadvali fan resurslari davomat o'zlashtirish imtihonlar buyruqlar shartnomalar va talaba hujjat hozircha mana shu tartibda o'nta asosiy funksional talabalar uchun keltirib o'tilgan endi agar bularning har biri bilan tanishadigan bo'lsak quyidagicha ketma ketlikda ko'rib chiqishimiz mumkin demak dastlab o'quv reja agar o'quv reja knopkasini bosadigan bo'lsangiz bu yerda talaba tahsil olayotgan ta'lim yo'nalishini yoki magistratura mutaxassisligini o'quv rejasini ko'rishingiz mumkin ya'ni o'quv rejada qaysi semestrda qaysi fanlarni o'qish mumkin va bu fanlarning soatlari qanaqa kredit beriladi va ularning batafsil ma'lumotlarini ham ko'rib chiqishingiz mumkin masalan o'rnatilgan tizimlar fani bilan tanishib ko'rmoqchi bo'lsangiz buni batafsil ma'lumotini bosadigan bo'lsangiz demak buni ma'ruza nechi soat amaliy yoki mustaqil ta'lim yoki qanaqa nazoratlar bo'ladi va ularga nechi balldan beriladi demak bu yerda demak fanning silabus ma'lumotlari bilan tanishishingiz mumkin mana shu tartibda demak o'quv rejani har bitta semestrda qanday e, fanlar berilgan qaysi fanlarni qaysi semestrda o'zlashtirishingiz kerak va ularning batafsil ma'lumotlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi endi keyingi funksional bilan tanishib ko'radigan bo'lsak bu dars jadvali dars jadvali eng muhim funksiyalardan biri bo'lib bu yerda talabaga e, ya'ni o'sha dekanat tomonidan tuzilgan dars jadvalidan olib avtomatik ravishda talabaga tegishli bo'lgan dars jadvalni ushbu sahifada namoyish etadi mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz talaba demak oltinchi sentyabr dushanba kuni qaysi fanlarni o'qishi ok, kerak qaysi xonada qaysi o'qituvchi ok, bilan olib boriladi va qaysi vaqtda boshlanadi seshanba kuni qaysi chorshanba payshanba shu ko'rinishda işte, tanishib borish mumkin bundan tashqari mana bu haftalar ro'yxatida tegishli işte haftani tanlab tegishli işte haftadagi dars jadvalini ham ko'rish mumkin yoki oldinga orqaga qilib tanishib ham ko'rish mumkin demak talaba shu tarzda mana yani shu uchinchi semestrdagi dars jadvali bilan bu yerda tanishib borishi mumkin bo'ladi endi yani, nazoratlar jadvaliga to'xtaladigan bo'lsak nazoratlar jadvali asosan bu imtihonlar ya'ni oraliq nazoratlar joriy nazorat va yakuniy nazoratlar qachon Ka qayerda kim tomonidan o'tkazilish grafigi hisoblanadi talaba mana shu razdelga ya'ni shu qismga kirganda mana bu yerda ko'rish mumkin mana bu qaysi kunda yigirmanchi dekabr ikki ming yigirma birinchi dushanba kuni demak bitta fandan oraliq nazorat bitta fandan joriy nazorat bo'lishi belgilangan ya'ni o'rnatilgan tizimlar fandan oraliq nazorat mana shu o'qituvchi tomonidan o'tkaziladi mana shu xonada va mana shu fandan shu o'qituvchi tomonidan o'tkaziladin joriy nazorat mana shu xonada bo'lishi mana bu yerda esa boshlanish vaqtlari ko'rsatib o'tilgan demak talaba mana shunaqa qilib xronologik ko'rinishda o'sib borish tartibida sanalar bo'yicha demak oraliq joriy va yakun nazoratlar bilan tanishish mumkin xuddi shunday mana yigirma birinchi dekabr seshanba si kuni keyingi kun joriy nazorat undan keyin yigirma ikkinchi dekabr yana bitta nazorat turi bu yerda umumiy ko'rsatilgan umumiy degani asosan kursishi yoki malakaviy amaliyotga tegishli hisoblanadi mana malakaviy amaliyot bo'yicha baholash mana shu sanada bo'ladi yoki mana bu sanada xuddi shunday kurs bo'yicha baholash mana mana bu sanada yakuniy nazorat mana bu o'qituvchi tomonidan o'tkaziladi mana shu xonada mana bu fanda demak shu tarzda vaqtlari joyi kim tomonidan qaysi fandan nazoratlar o'tkazilishini talaba bu yerda ma'lumotlarni olishi va shu grafik bo'yicha nazoratlarda qatnashishi mumkin bo'ladi endi keyingi funksionalga o'tadigan bo'lsak bu bo fan resurslari bu eng muhim bo'lgan funksionallardan bittasi bu qismga kiradigan bo'lsak talaba joriy shu uchun semestrda o'qishi kerak bo'lgan fanlarning mana e, nima deymiz qismlari ochiladi mana dasturlash kurs ishi bo'yicha qism mineral ovg'at malakaviy amaliyot o'zbek tili yoki o'rnatilgan tizimlar mana shu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz uch toifa bo'limlari bor birinchisi resurslar soni ikkinchisi topshiriqlar soni uchinchisi mavzulashtirilgan testlar talabalar mana shu yerdan qarab bilishi mumkinki demak o'rnatilgan tizimlar fani bo'yicha o'qituvchi tomonidan bitta resurs qo'yilgan yoki bo'lmasa o'qituvchi tomonidan mana topshiriq yuborilgan nol drob bir bu nima degani o'qiuschi tomonidan bitta topshirildi lekin e, topshiriq yuborildi lekin hali talaba buni topshirgani yo'q shuni anglatadi agar talaba topshirsa demak biru bir, -bir bo'ladida rangi o'zgaradi buni xuddi shunday mavzulashtirilgan testlar bu mustaqil o'qigan materiallari bo'yicha erkin ravishda topshiriladigan ya'ni talaba o'zini o'zi bilimini sinash uchun ishlatiladigan testlar hisoblanadi demak har birini ochib ko'radigan bo'lsak mana resurslar soniga kiradigan bo'lsak mana ma'ruza mashg'ulotdan qo'yilgan ekan ichini ochsak demak mana bu yerda ko'rsatilgan mana demak mana shu sanada o'tilishi kerak bo'lgan mana bu mavzu bo'yicha mana shunday material qo'yilgan mana material nomi uni izohi qaysi o'qituvchi tomonidan qo'yilgan va qaysi material bilan fayli berilgan faylni ustiga bosish orqali bu materialni de demak kompyuterga yuklab olib foydalanishimiz mumkin e, demak keyingi bo'ladigan mavzular mana bular bo'yicha hech qanaqa resurs yuklanmagan agar resurs yuklangan bo'lsa talabada ko'rinadi va mashg'ulot hali dars jadvali bo'yicha vaqti kelmagan hali o'tilmagan a уjе vaqti o'tib mavzu o'tib bo'lingan bo'lsa bu yerda qaysi sanada o'tilganligini ko'rish mumkin bo'ladi endi keyingisi topshiriqlar soni buning ustiga bosadigan bo'lsak demak amaliy mashg'ulotdan berilgan ekan o'rnatilgan tizimlar fanining amaliy mashg'ulotdan topshiriq berilgan bosadigan bo'lsak mana talabaga topshiriq kelib tushgan mana bu yerda topshiriqni topshirish muddati ko'rsatilgan demak qaysi sana va qaysi soatgacha shu topshiriqni topshirish kerak agar mana shu sanadan bir sekund ham vaqt o'tib ketadigan bo'lsa demak topshiriqni yuborish mana bu knopkasi yopilib qoladi demak talabalar mana shu narsaga aniq e'tibor berish kerak talabaga topshiriq kelib tushdimi talaba ushbu topshiriqni mana bu yerda sharti fayl ko'rinishida beriladi shu shartini yuklab olib man u yerda qanday shart berilgan bo'lsa shu bo'yicha topshiriqni bajarib nimadir hisoblash kerak bo'lsa hisoblab dasturlash kerak bo'lsa dasturlab natijalarni yana alohida bitta faylda hisobot ko'rinishida tayyorlab uni pdfga yoki boshqa formatga o'girib demak shu tizimning o'ziga qayta yuklash kerak tizimni o'ziga qayta yuklash mana yuborish knopkasi orqali amalga oshiradi yuborish knopkasini bosasiz va mana mana bunaqangi holat chiqadi demak talaba bu yerda o'sha topshiriq izohida nimalarni qanday bajargani yoki qaysi topshiriqni natijasini yuborayotganini yozadi va faylni bosib yuklaydi qaysi fayl ya'ni o'sha topshiriqni natijasi hisoblanadi yuklagandan keyin demak mana shu asosiy ikkita narsani ya'ni topshiriqni izohi bajarilganlik va o'sha topshiriq natijasida hisobotini yuklagandan so'ng yuborish knopkasini bosadi yuborish knopkasini bosganda demak avtomatik ravishda mana bu yerda amaliy mashg'ulotda mana bu status o'zgaradi ya'ni hozir bu yerda talabaga bitta amaliy mashg'ulotdan bitta topshiriq kelgan buning bali birinchi qaydnomaga qo'yiladi hozir statusi berildi do'lib turibdi demak o'qituvchi sizga bergan yuborgan berildi holatda turibdi agar siz mana shuda yuborish qilib уже saqlab yuborsangiz bu avtomatik ravishda topshirildiga o'zgaradi keyin uni qachonki o'qituvchi o'zida ochib ko'rib tegishli bahoni qo'ysa bu status baholandiga o'zgaradi va baholandi bo'lgandan keyin mana bu yerda bahoiz paydo bo'ladi demak hozir maksimum to'rt qo'yish mumkin lekin hali baholanmagan nol turibdi agar o'qituvchi tegishli bu topshirig'ingizni u yoqda o'zida ko'rib baholaydigan bo'lsa demak to'rt baldan nechai ball qo'ygan bo'lsa bu yerda ko'rishingiz mumkin va mana bu status baholandiga o'zgaradi demak topshiriqlarga qarab shuni e, anglab borishimiz mumkin berildi bo'lsa demak bajarishingiz kerak topshirilib turgan bo'lsa уже topshirib bo'lgansiz agar baholandi turgan bo'lsa o'qituvchi baholab bo'lganligini ko'rish mumkin agar bir nechta topshiriqlar bo'ladigan bo'lsa bu yerda ketma ket birinchi va davomida ikkinchi uchinchi topshiriqlar ham bo'lishi mumkin demak shu tarzda demak fanning topshiriqlaridan ham foydalanish mumkin va bu topshiriqlarni javobini belgilangan muddatlarda topshirishingiz shart agar o'qituvchi shu yerdan sizga topshiriq yuborgan bo'lsa keyingisi mavzulashtirilgan testlar deilgan, bu endi o'qituvchi resurs yuklagan bo'lsa siz resursni nima deydi foydalanib mustaqil ravishda o'rgandingiz keyin o'zingizni bilimingizni mustaqil tekshirib ko'rmoqchi bo'lsangiz demak shu mav mazul, mavzulashtirilgan mazul, test qo'yilgan bo'lsa demak shu testni boshlash bosish orqali testni yechib o'z bilimingizni sinab ko'rishingiz mumkin demak bu aytilgan masalalar hammasi fan resurslari bobida ya'ni bo'limida bajariladigan funksional hisoblanadi keyingisi davomat funksiyasi bu davomat funksiyasi shu talabaning darsga qatnashish monitoringini ko'rsatadi agar talaba qaysidir mashg'ulotlardan darsga qatnashmagan bo'lsa uni o'qituvchi mana shu hemis tizimida darsda qatnashmadi deb belgilagan bo'lsa bu talabaning o'zida mana shunaqa ko'rinishda ko'rinadi ya'ni mana shu sanada sakkiz yarimda bo'ladigan o'rnatilgan tizimlar fanining ma'ruza mashg'ulotida shu talaba qatnashmagan demak sababsiz qatnashmagan mana sababli yo'q turibdi va ikki soat dars qoldirganligini bu yerda ko'rishimiz va qaysi o'qituvchi shuni belgilaganini bu yerda ma'lumotini ko'rish mumkin agar talaba ko'p dars qoldirgan bo'lsa bu yerda bunaqa qatorlar ko'p bo'ladi va umumiy soatlarni yig'indisi ham oshib boradi demak talaba bu yerda o'zining darsga qatnashish holatini monitoringini ko'rish mumkin bundan tashqari o'zlashtirish qismi bor o'zlashtirish qismi demak talabaning oraliq joriy va yakuniy nazoratdan fanlardan olgan ballarni o'zi ko'rib borishi mumkin bo'ladi mana endi testlash uchun hozir bir ikkita fan talabaga kiritib qo'yilgan shundan bittasi mana to'liq baholangan ikkinchisi kurs ishi bo'lgani uchun faqatgina oxirgi yakuniysi qo'yilgan umumiysi demak unda joriy oraliqlar bo'lmaydi kurs ishida odatda shuning uchun mana ikkita fan bo'yicha natijasini talaba kuzatadigan bo'lsa mana o'rnatilgan tizimlardan joriy nazoratda o'qituvchi o'n besh qo'ygan oraliq nazorata yigirma besh ball yakuniy nazoratda esa qirq ball qo'ygan jamini qo'shadigan bo'lsa jami demak talaba bu fandan sakson ball olgan kurs ishi bo'yicha esa jami to'qson ball olgan demak talaba mana shunaqa tartibda uchinchi semestrda nechta o'jе fandan shu nazoratlari topshirgan bo'lsa o'qituvchilar o'z vaqtida ballar tizimga kiritgan bo'lsa talaba uzunim, korup, genmasa, bu yerda o'zining o'zlashtirish natijalarini ko'rib borishi mumkin bo'ladi keyingi vazifaga to'xtalib o'tiladigan bo'lsak bu imtihonlar qismi hisoblanadi imtihonlar funksiyasiga kiradigan bo'lsak bu yerda talabada nechta imtihon o'qituvchilar tomonidan yaratilgan bo'lsa ro'yxati paydo bo'ladi agar har bittai bu endi test ko'rinishida topshirilishi mumkin bo'lgan imtihonlar agar o'qituvchilar talabalardan test ko'rinishida yakuniy nazorat ya'ni imtihon o'tkazmoqchi bo'lsa u shunaqa imtihon yaratgan bo'lsa demak talabada ko'rinadi bu degani agar talabada bua birorta fandan mana yakuniy nazorat ko'rinishida test topshirish belgilangan bo'lsa albatta talaba mana shu belgilangan vaqt ichida mana shu boshlash knopkasini bosib shu testni yechishi kerak bo'ladi mana bu yerda parametrlar ko'rsatilgan demak har bitta to'g'ri javob uchun besh ball jami o'nta savol beriladi shu o'nta savolni yechish uchun jami o'n daqiqa beriladi mana shu bitta seansning parametrlari lekin mana shu sanalar intervalda biron bir vaqtda kirib topshirish kerak bo'ladi topshirib bo'lgandan so'ng talabada mana bu yerda natijalar ko'rinadi demak shu tartibda talaba o'zida paydo bo'lgan imtihonlarni belgilangan muddatlarda topshirishi mumkin bo'ladi endi e, keyingi qismlariga o'tadigan bo'lsak bu buyruqlar funksiyasi agar buyruqlar funksiyasini bosadigan bo'lsak bu yerda talaba o'ziga nisbatan fakultet dekanatlari yoki umuman oliy ta'lim muassasasi rahbariyati tomonidan chiqarilgan buyruqlar yoki farmoyishlarni ko'rib borish mumkin demak talabaga nisbatan necha marta buyruq chiqarilgan bo'lsa talaba barchasini shu yerda ko'rib ularni kerak bo'lsa yuklab olib tanishish mumkin yana qanaqa buyruqlar bo'lishi mumkin talabani o'qishga qabul qilinganligi to'g'risida buyruq talabani kursdan kursga o'tkazilganligi talabani chetlashtirilganligi yoki o'qishga tiklanganligi va hokazo va hokazo demak talabaga tegishli chiqarilgan buyruqlarni barchasi mana shu yerda o'z aksini topadi talaba bularni ham yuklab olib buyruqlar bilan tanishib borishi mumkin endi keyingi masalamiz shartnomalar qismi hisoblanadi shartnomalar qismiga kiradigan bo'lsak mana bu yerda hozircha hech qanday ma'lumot yo'q sababi bu talaba davlat granti asosida tahsil oladi agar talaba shartnoma ko'rinishida tahsil oladigan bo'lsa talabada bu yerda bir qancha shartnomalar paydo bo'lishi mumkin shartnomani olish tartibi ikki xil ko'rinishda amalga oshiriladi siz istasangiz mana shu yerda buyurtma berishingiz mumkin shartnomaga yoki bo'lmasa siz buyurtma bermasangiz ham oliy ta'lim muassasasi buxgalteriyasi tomonidan sizga уже shartnoma rasmiylashtirilgan bo'lsa mana shu yerda shartnoma ko'rinadi siz mana shu yerda shartnomani yuklab olib uni demak bemalol bankka olib borib to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi ya'ni bu yerdagi shartnoma qr kod bilan chiqariladi o'sha şey qr kod imzo va pechat e, vazifasini bajaradi va o'rnini bosadi demak buyurtma berayotganda de talaba asosan e, stipendiyalimi stipendiyasizmi va boshqa e, qaysi o'quv yili uchun qaysi kurs uchun degan parametrlarni belgilab buyurtma jo'natadi va buyurtmasiga nisbatan shartnomani e, buxgalteriya shakllantirib bo'lgandan so'ng oladi va mana shu yerda o'sha shartnoma paydo bo'ladi demak shartnoma asosida o'qiydigan talabalarni bu yerda demak shartnomani buyurtma qilib ham olish mumkin yoki bo'lmasa buxgalteriya tomonidan rasmiylashtirgan shartnomalarni talabalar bu yerda yuklab olib foydalanishi mumkin bo'ladi va oxirgi funksionalga to'xtalib o'tadigan bo'lsak bu oxirgi funksionalimiz talaba hujjati deb nomlanadi bu yerda demak talabaga berilishi mumkin bo'lgan bir qator hujjatlar bor o'sha hujjatlarni qaysidir birlari talabaga nisbatan rasmiylashtirilgan bo'lsa talaba bu yerda shu hujjatlarni ko'rib yuklab olishi mumkin yana nimalar bo'lishi mumkin bitiruvchi kurs bo'lsa uni o'quv varaqasi shakllantirilganmi yo'qmi agar misol uchun oraliqda talaba o'qishini ko'chirmoqchi bo'lsa unga transkript shakllantirib berish kerak dekanat tomonidan transkript shakllantirilganmi yo'qmi yoki akademik ma'lumotnomami yoki shaxsiy grafikmi va hokazo talaba o'quv davomida olishi mumkin bo'lgan standart hujjatlar bor o'sha hujjatlar agar dekanat yoki mas'ul shaxslar tomonidan rasmiylashtirilgan bo'lsa elektron ko'rinishda hems tizimida talaba demak buni bemalol bu yerda ko'rib demak yuklash knopkasini bosish orqali buni demak bemalol yuklab olishi mumkin mana buni bosgandan so'ng pdf ko'rinishida yuklanadi buni bosadigan bo'lsa shu ma'lumotni olib mana ko'rishi mumkin bo'ladi mana demak ma'lumotlar fanlari qanaqa baho olgan demak transkriptni bu yerda tanishib ko'rishi mumkin bo'ladi demak shu tarzda talaba uh, hujjatlari bilan ham tanishib borishi mumkin bo'ladi mana mana shu asosan talaba e, foydalanishi mumkin bo'lgan hozirgi kunda hemesning oxirgi versiyasida mavjud bo'lgan asosiy funksionallar hisoblanadi undan tashqari talabada yana bir ikkita qo'shimcha funksiyalar ham keltirilgan bu asosiy vazifalarga qo'shimcha hisoblanadi birinchisi xabarlar qismi bu oddiy elektron pochtaga o'xshagan funksional hisoblanadi bu yordamida talaba demak e, o'qituvchilarga murojaat qilib xabarlar yozish mumkin chunki o'qituvchiga xabar yozadigan bo'lsa o'sha o'qituvchida xabar ko'rinadi va o'qituvchi xabarga xabar xabar ya javob yozish mumkin yoki dekanat bilan yozishmalarni amalga ya oshirishukin yoki fakultet dekani yoki dekan mavuni tomonidan qanaqadir e'lonlar yozilgan bo'lsa avtomatik ravishda bu talabada ham ko'rinadi agar sizga yangi xabar kelib tushgan bo'lsa mana mana shu yerdagi qo'ng'iroqcha belgisi bor bu yerda mana nol raqami turibdi yangi raqam yangi xabar kelsa nechta yangi xabar kelganiga qarab bu yerda raqam ko'rinib turadi yoki bo'lmasa shu masala mana asosiy interfeysingizda mana xabarlar ro'yxatida ham ko'rinib turadi yangi xabarlar demak shu tarzda talaba xabar yaratishi yoki o'ziga kelgan xabarlar bilan tanishib borishi mumkin bo'ladi bundan tashqari tizim degan menyu bor bu tizim talabaning o'zini e, shaxsiy profil ma'lumotlarini ko'rish va o'zgartirishga qaratilgan agar talaba o'zini parolini yoki boshqa ma'lumotni o'zgartirishni istasa demak tizimdagi profil menyusiga kiriladi mana bu yerda talabaning demak shaxsiy uh, ma'lumotlari keltirilgan bu yerda talaba istasa rasmini yuklab qo'yishi mumkin va shundan tashqari demak mana parolni o'zgartirish degan joyiga kiri belgi qo'yadi shundan so'ng o'zini yangi paroli va uni tasdig'ini kiritib o'zgartirishni bosgan holatda demak o'zini parolini o'zgartirib olish mumkin chunki dastlabki holatda aytdikki demak talabaga pasport seriya va raqamini parol sifatida ishlatish mumkin edik bu standart holatda agar talaba istasa demak bu yerda o'sha parollarni boshqa bir parollarga o'zgartirib olishi mumkin bo'ladi keyingi bir yana tizim funksionali bu kirish tarixi talaba kaçan, kayse, bu yerda o'zini qachon qaysi ip adresdan tizimga kirganliklarini kuzatib borish mumkin bu nima uchun kerak agar talabaning parolini kimdir o'g'irlab olib uning nomidan uning kabinetiga ki kirgan bo'ladigan bo'lsa mana shu yerda shu ma'lumotlar yozilib qoladi talaba buni ko'rish orqali bu masalan uchun mening kompyuterimn ip adresi emas yoki bu mana bu sanada bu vaqtda men kirganim yo'q edi demak tizimga meni nomimdan kimdir kiryapti demak shuni oldini olish uchun u parolni o'zgartirish yoki boshqa choralarni ko'rish mumkin shu maqsadda demak o'zini kirishlar sonini holatini ham talaba ko'rib borishi mumkin bo'ladi mana mana shu hozirgi aytib o'tilgan barcha funksionallar demak talaba tomonidan o'quv yili davomida yoki semestrlar davomida shu funksionallardan foydalanib borish mumkin mana yuqoridagi navigatorda esa semestrlar ko'rsatilgan ya'ni talabani nechi semestr o'qishi va hozir u avtomatik ravishda qaysi joriy semestrda turganini ko'rish mumkin demak talaba hozir uchinchi semestrda o'tganligi ikkinchi kursga va shu bo'yicha shu yerdagi ma'lumotlardan funksiyonaldan foydalanish mumkinligini ko'rsatadi agar talabani to'rtinchi semestrga o'tsa o'qishi demak bu yerda avtomatik to'rtinchi semestr shakllanadi va shu tartibda talaba sakkizinchi semestrgacha shu tizim orqali demak o'z o'quv faoliyatini belgilab borishi mumkin qisqacha demak talaba profil to'g'risidagi ma'lumotlar mana shulardan iborat